Efirda Retro Top 10 ko'rsatuvi. Va'da berganimizdek, bugun Oy qo'shig'ini e'lon qilamiz. O'ynat qo'lda toringni, so'yla dilda boring. Agar qiziq bo'layotgan bo'lsa, bizdan aslo yiroqlashmang. Qani, qani, mana, mana, ko'lgularim rim, qani sevgi to'la ottashin hislarim. Hali ham hech kimni yaqinlashtirmay mahkam ushlab olgan Bevafoyim, bedavoyim. Keyingi safar aktivroq bo'lishni maslahat beraman. Ay.